İctimoiy tarmoqlarda Farg'onada 4 nafar farzandi bor erkak xotinini xo'jalik boltasi bilan urib o'ldirgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Muqaddas roza-i Ramazon oyida erkakning bunday qotillik sodir etishiga nima sabab bo'ldi? Muxbirimiz Gulnor Yunusova holatni yaqindan o'rgandi. Barcha savobli amallarni bajarishga oshqayotgan roza-i Ramazon kunlarida bu kabi mudhish qotillikni eshitib, inson taajjubga tushmay iloji yo'q. Ushbu mash'um voqelik 19-aprel kuni tonggi soat 8lar chamasida sodir etilgan. Prokuratura organlari taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra, 4 nafar farzandning otasi shu kuni turmush o'rtog'i bilan yashash xonadonida uy ishlarini o'z vaqtida bajarish masalasida o'zaro janjallashib qoladi. Janjal natijasida turmush o'rtog'ini xo'jalik boltasi bilan bosh va bo'yin sohasiga bir necha marotaba urib, uni qasddan o'ldirgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanida yashovchi ushbu fuqaro ruhiy kasalliklar shifoxonasida ro'yxatda bo'lgan. Qotillikdan so'ng u Qo'qon shahar ruhiy kasalliklar shifoxonasiga borib, shifokorlarga sodir etgan jinoyati haqida aytib bergan. Mazkur holat yuzasidan Uchko'prik tuman prokuraturasi tomonidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va gumonlanuvchi protsessual tartibda ushlangan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Tergov jarayoni Farg'ona viloyat prokuraturasi tomonidan nazoratga olingan.